Assalomualaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Yevrouzbu futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Navbahor Turkiyadagi ilk mashg'ulotini o'tkazdi. Xabaringiz bor, bugun ertalab Navbahor jamoasi a'zolaridan iborat delegatsiya Toshkent-Antalya yo'nalishi bo'yicha charter reys samolyotida navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazish uchun Turkiyaga jo'nab ketdi. Tushdan so'ng Antaliyaga yetib borgan jamoa a'zolari biroz dam olib, kechki payt Samvel Babayan boshchiligidagi murabbiylar qo'l ostida Turkiyadagi ilk mashg'ulotini o'tkazishdi. Ertadan mashg'ulotlar ikki mahaldan bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, OCHLlar Turkiyada 15 kun davomida bo'lib, xorij jamoalari bilan ikkita nazorat sinov o'yini o'tkazishni rejalashtirilgan, deya xabar beradi Navbahor matbuot xizmati. AGMK O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosini o'z safiga qo'shib oldi. Yoxud Bunyodkorning yana bir futbolchisi Olmaliqda. AGMK jamoasi seleksiya ishlaridagi navbatdagi transferni e'lon qilishni davom ettiradi. Bunyodkor futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblangan hamda ushbu jamoada 4 mavsumni o'tkazgan va 2022-yildan e'tiboran erkin agentga aylangan himoyachi va tayanch yarim himoyada o'ynaydigan Abdulla Abdullayev AGMK futbol klubi bilan 2 yillik shartnoma imzoladi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. Abdullayev 2018-yilgi mavsumdan e'tiboran Bunyodkorning asosiy tarkib futbolchisi sifatida yorqin o'yinlarini o'tkazib keldi. Futbolchi faoliyati davomida klub tizimida jami 94 o'yin o'tkazgan va raqiblar darvozasiga 2 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Abdullayev o'tgan yildan e'tiboran O'zbekiston terma jamoasining muqim futbolchisiga aylandi. Abdulla Abdullayev 1997-yil 1-sentyabr kuni tavallud topgan. Nasafning Osiyo Chempionlar Ligasi play-offidagi raqibi ma'lum bo'ldi. O'tgan mavsum O'zbekiston Kubogini qo'lga kiritgan Nasaf Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etish uchun imkoniyatga ega bo'ldi. OFK qit'a miqyosidagi eng nufuzli turnir uchun qatnashuvchilarning yakuniy tartibini e'lon qildi. Eron grantlari Istiqlol va Persepolis litsenziyadan mahrum qilindi. Shu bois Eron joriy mavsum guruh bosqichida atigi 2 kvotaga ega. Bundan tashqari, Roq play-offdagi bir o'yinni boy berdi. Natijada Al-Garafa to'g'ridan-to'g'ri guruh bosqichiga yo'l oladigan bo'ldi. Nasaf esa 15 mart kuni Birlashgan Arab Amirliklarining Baniyaz jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Qur'a tashlash marosimi 17 yanvar kuni Kuala-Lumpurda Toshkent vaqti bilan 11:00 da boshlanadi. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimizdan iborat edi. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.